Tushunmadim. Yotig'i bilan tushuntiringlar, nima bo'ldi o'zi? Uyni ta'mirlayman Sen deb. gapir. Hozir bir narsa qilib qo'yaman bu bolani. Oyijon, o'zingizni bosing. Uyni ta'mirlayman deb ijarachilarni chiqazib yuborganding. Maqsading o'sha ayolni uyli qilishmidi? Shunaqamidi? Qaysi ayollar, opa? Saydolim, o'zingni go'likka solmagin. Kim haqida gapirayotganimizdan bilib turibsan-ku. Qudalar to'yini qaytarishdi. Tushunmadim. Nimaga to'yni qaytarishadi? Hayronmiz. Oyi, O'zingni jillikka solma. Negaligini yaxshi bilasan. Oyi, oyi deyishingga nima bor? Menga qara. Ko'chada nima ishlar qilib yuribsan? A? Kimga ilakishib qolding? Menga qara. Qachon bola orttirding? Nega bizni xabarimiz yo'q? Meni tiriklaring go'rga tiqmoqchimisan? O'sha ayolnichi sochlarini bittalab yuraman. Nega seni yo'ldan uradi? A? Nega? Oyi,